Selamun aleyküm, hürmetli aziz ortaklar. Xudo xolasa bugün chistlayam esdan chiqib qoldi. 4-mi, 5-mi? Chillayam. Chiqishga harakat qilyapti mana xudo xolasa, lekin chilladan keyin 90, 90 yo'qsan degan joylar bor. Bilib bo'lmaydi, qaysidir yillari fevralda juda qattiq sovuq bo'lgan. Barcha bizni ko'rib turgan do'stlarimizga alangali salom, hamma shu chet ellarda yurganlar. Musofir turgan do'stlarimiz va o'sha o'zimiz vatandoshlarimiz. Turkmanistonliklar ancha ko'payibdi. Salom Turkmaniston. Qizimiz Nargizaxon Bayramovami? Bayramova salom. Ancha nimalar yozdi, rahmat. Turkmanistondan yo'q edi nimalarimiz? Internet yaxshi bo'lib qolib shekilli. Qozog'istonliklar, Qirg'izistonlik do'stlar, Jallavot salom. Umrada yurganlar, Jallavotliklar. Mana umrada qancha o'rtoqlarimiz ko'rib, xat yozib duo qilishibdi. Sağ boylar, esalam al. O'sha yo'llarga hammamizni borish nasib qilsin. Ha, chunki musulmonchilik deng, chiroylik ziyoratlardan biri. Yevropada yurganlar, o'sha koreyalik do'stimiz telefon qildi kecha. Arbayt firmasi degan, arbayt degan firma ishchi degani, arbayt. Inglizchasiga arbaytdan ishladim degan. Jami biz o'zbekistonliklar, Qoraqalpoq, Xorazmliklar, Qashqadaryo, Surxondaryo, Voha tomonlar, Jizzaxdan, Porijliklar, Toshkent, o'zimiz vodiy ahli. O'sha Rossiyani sovuq joylarda yurganlar, oho, o'rmonlarda, sovuqlarda. Kemirovada 15 gradus ekan, Moskvada 15 gradus. Bizda ham sovuq, ammo havo mana nimalarni kiyib oldik-ku. Bizda ham kechqurun -3 bo'lyapti. Hurmatli o'rtoqlar, o'sha 2 kundan beri o'sha 2-ta 3-ta videolarda juda ham eng keb dolzarb mavzuni qildik. Chunki bizda o'sha yelim muammosi, daraxtdan chiqqan yelim juda ham muammo edi. Men faqat uni kesib tashlash kerak deyardim, boshqa iloji yo'q deyardim. Mana boshqa hamma narsaning davosi bor edi va o'sha daraxtlarimizni barglari qurib qolardi. Ayniqsa nimani shoptoliga o'tishni boshlaganida olmalarni uch qurib qolayotishni boshladi. Behina uch qurib qoladi va mevasi qatib qolardi. Va o'sha kuygan narsa tanaga o'tib, tana ham kuyib qolardi. Mana xudoga shukur o'sha nimalarni davosi topildi. Shu o'sha Farg'ona oblasining Bog'doddagi o'sha agromagazinda agrofirmasi ishlab chiqargan o'sha Udar Max degan nimasi. Yana bir bora bu bor narsa men hovlimda o'tgan yili olib kelib sepib o'tkazib ko'rsatganman. Hozir men kecha agronom tog'am shoptoli bog'ida nimalarni ko'rsatgandan keyin kelib bog'imni ko'rib chiqdim. Ha, nima o'zgarish bo'ldi? O'tgan yili shoptolini barglari juda ham chiroyli bo'ldi. Shoptoliga ko'p zahar sepilardi. O'sha narsa sepilib shoptoli nozik bo'ladi, lekin bahorda o'sha davrdan o'tkazsangiz zo'r hosildorlik yaxshi bo'ladi. O'sha periyoddan o'tib kelsa yaxshi bo'ladi. Keyin o'rgamchikani barki masalan nimalarda ayniqsa bu juda ham ko'p nimaga yopishardi. Olmaga ham, keyin gilosga ham o'sha barkining orqasi ni o'sha mikrob yeb balki qurib qolar edi. O'tgan yili o'sha shundan ko'p foydalandik. Darmak istaganman. Rossiya texnologiyasi asosida tixir nima qilingan? Yodli birikma ham bor ekan bu yerda, mana nimasi. Bu meva cheva hatto paxtalarga ham qo'llangan ekan. Bilgana shunga bitta komponent qo'shilibdi. Keyin o'sha eko videoga ham nomerlarni qo'yib qo'yganman o'sha mutaxassis firmasini. Yana ko'pchilik nomerini bering deyishyapti. O'shanga hayron qoldim. Kirib o'sha nomerni ko'ringlar. Mana hozir biz o'sha hozirgi gapimga isbot o'sha nimalarni mana hozir yelim chiqishni boshlabdi. Yelimlarni ko'rsataman. Hozir mana ko'rib chiqamiz yelimlarni. Yelim degani nima degani bo'ladi? O'sha bevahal kesilganlari ekan. Keyin hozirgi kunda shu o'sha o'zini ham vaqt sohatida kesilsa shu yaxshi bo'lar ekan. Mana men yelim chiqqan joylarni ko'rsataman. Mana shu bahorda kesilganlar, mana o'tgan bahorda kesilgani nima bo'ladi? Mana. Mana shular kasallik ekan mana. Keyin yana bir narsaga guvoh bo'ldim. O'tgan yili shuni ko'p sepgan edim. Mana shular shu bitgan joylar ekan mana. Yerimda o'rnalari mana.
Mana şu yelimde ondalar ekan, mana bitgan joyiz. Men kecha agar onim otani gapidan xulosa qilib vinimatelni qaravdim. Mana o'sha bitgan foydasi bo'lgan ekan, men faqat bilmagan ekanman mana. O'tgan yil yog'da mana juda ko'p sepdim-da mana. Mana. Mana shu ish yelimlarida mana o'tgan yilgi yerimda unni mana bitirgan ekan men o'sha bilmagan holda buni dog'olab qo'ygan ekanman. Mana endi bu yil qishi bilan mana unga yelim chiqib ketibdi mana. Mana shopta olamizga mana. Bularga hozir sepamiz mana. Mana shu buqoq bo'lib ketibdi. Mana. Xo'sh, yana qayerda yelim bor ekan. Xo'sh. Bu dehqonchilikda ham shunaqa mayda-chuyda ishlatishlari ko'p bo'ladi ekan. Tak. Mana. Bularga o'sha sepilgan, o'sha bitib ketgan ekan yelimda o'ndalari mana bu turga yana chiqibdi. Xo'sh, endi yana xayrlarla bor ekan. Men yelimni o'ndini bilmasdim-da o'tgan yil mana. Bu bas ekan. Bu ham yangi yelim ekan mana. Albatta kimgadir biz yerdekarli bo'lishi mumkin. Yana men gilosni ham ko'rsataman. Giloslar juda ham nozik bo'lar edi. Gilosga yelim chiqardi. Men unga kurashi bo'lmaydi deyar edim. Mana hozir Yusuf bo'y mana zelyoniy nimalarda maysadir siz bu o'sha suv o'ta qandaydir o'tgan yili o'sha kuzda nima bo'lgandan keyin chiqyapti arg'ida oqib kelgan qanaqadir o'simlik o'sha o't bularni nima qilsak obrobotka qilsak yo'q bo'lib ketadi yerda o'ziga o'g'it bo'ladi mana endi hozir gilosimizni qaraymiz yana nimalarga dori ekanini men kechagacha e'tibor bermaganimni mana o'tgan mana gilosimizni o'tgan yili rosa sepdim yozda men mana shu agromaxda udarmaxda mana shular yelim bor edi men umuman hali kecha agronom tog'a aytmasa bilmasiz mana o'sha bitibdi nakolovka qilibdi mana mana yerda o'sha kuygan kasal bo'lgan ekan mana shular butun yelimni men o'sha butun sepganni bitkazgan ekan men bilmagan ekanman mana endi toshni bilib oldim yana mana shu yelimni o'rni mana men kecha kelib bir qator qaradim-da mana yana mana shu yer kasal bo'lgan edi mana kuygan joy mana shu mikrob kechagi ko'k mikrob mana shu ekan mana kuydirib qo'yar ekan mana keyin yelim chiqardi mana yonlaridan men o'sha agromaxda sepordim o'tgan yili haligi nimaga qo'shib mana yelimlari bitib ketgan ekan men hozir ko'rdim mana yana yangi yelim chiqibdi mana xo'sh mana bu yerda yangi yerim chiqibdi mana yana mana shu eski yelimlar ekan mana shu значит foydasi bo'lgan ekan yana qayerda boshqa endi bu agar shu yelimni xudo xohlasa yelim kasalini davolab olsak bizdan baxtli odam yo'q albatta o'sha kechagi videolarda agro magazinda nimasini qo'yib qo'yganman lekin o'sha sizlar kimga o'sha kerak bo'lsa agro magazinlarga aytsalaringiz o'sha agro magazinga chiqadi dastlabki qilib jo'natavorar ekan uni bular yetkazib berolmaydiku mana endi hozir nima qilamiz biz mana shuni chastishniy kerak bo'lsa mana unga qo'yamiz ozgina yelimlarni nima qilish uchun davolash uchun
Mana. Ochdik. Ye. Ha. O'zi qopqog'i ham mana o'chov. Mana plombasi bor ekan. Oldida ko'rinyapti. İkide plombeyken Allah deyiz plombası kattık eken ana hazır 10 litre 200 gram eken bizim ana 20 gramdı arkadaşlar koyamam ana 20 gram bu koyup durup 10 gram bir kelime. İki de koyu oraya için. Bu hazır hocada fiilin bol yaptı. Elbette bunun neticesini körse tamam. Hazır şunun için uşa sularımla bir gel bana. Çünkü yanda su da koyamam bana. Zor narsa bu oldu. Diyelim çıkan cüde köp örgüler kurup gitken adı bana. Şimdi yine usulü bu. Bana. Bana o hemme cüde var gülge su koyduk ama. Ana. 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 Ha ama da bosa gereği bundan. 20 gram koydum. Bünge. Gitçe köprak uçuyan bol olsa gereği zararı yok. Bana. Hazır diyelim ki kuyamız yandı. Duyan işi yok da işte. Lekin hozircha yelimga sepyapmiz. Buni sal avtobus yurgandan keyin men polni sepaman mana. Mana hozirgi holatini bismillahir rahmonir rahim. Yelimga sep yuvib chiqaman mana. 3 kun 4 kundan keyin buni kuzatib boramiz birga birga. Ana. Xudo xolasa shunday qilib qo'ysak turaveradi. Sepib chiqaveramiz mana qayta shunaqa nozik joylar bo'lsa. Xo'sh, qani. Ana mana u joylarga kesilgan, ulangan joylarga ko'proq berish kerak ekan mana. Shetda infeksiyasini o'ldirar ekan mana. Albatta, hozir o'sha ko'p bog'bonlar mana kasallik mana. Yelim mana. Ichkariga o'tib ketmaslik uchun hozircha chastechni sepyapman. Buni ertadan keyin polni daralarni sepamiz. Mana yana o'sha hozirgi gapni isboti mana. Mana shu ham yelim, o'sha men o'tgan yili buni sepganman-ku. To'g'ri, nimaga ashraka faqat shuni reklama qilyapti deb o'ylamanglar. Bu dokumentallik bor narsa, o'zimga qilganini ko'rsatyapman mana. O'tgan yilgi mana foydasi bo'lgan ekan mana. Mana o'sha yelim o'lib tinchib qolar ekan mana. Yana sepib boramiz. Shoptalarda ko'proq bo'lar ekan. Hozir endi o'sha gilosni gilosga ham sepib qo'yamiz. Ana. Ha bizda minus 3 bo'ldi. Lekin ama suvni beraveringlar mana, suvlar ketyapti. Suvni to'xtatmanglar. Suv ketaversin. Mana yana. O'tgan yilgi qani mana. Bilmagan holda melichenik qilib qo'ygan ekanman mana. Ilimlar eski ilimda onda mana. Yana berib qo'yamiz mana. Mana kesgan joylari ham yopilgan ekan. Mana kesgan joylarga ham endi bilib oldik. Yil eng zo'ri. Mana noto'g'ri kesilgan mana kuzda bolalar kesgan mana. Yelim chiqibdi. Endi bundan xulosa kelyaptiki o'rtoqlar. Mana hozir daraxtlarni kesyapmiz-ku. Ana shu kesgan joyga shunda sepib qo'yar ekanmiz. Mana o'sha kuygan kasallik mana. Mana shunaqa bo'lib qoladi tanalar, shularga sepish kerak ekan mana. Bu degani umumiy sepib tashlasak bo'lar ekan mana. Mana
Maşin yorulgan joylar, o'sha qurigan joylarga mana tepib. Buni men o'zim o'ylab topdim hozir. Albatta, bularni alohida yuvib chiqaman. Hozir men ko'rsatganman. Mana. Demak, bu o'sha dezinfeksiya qilib berar ekan. Mana yana qayerda ko'rdim mana. Gilos tanasida bor ekan, mana yorilibdi. Gilosimiz mana. Oy. Mana. Mashina joylarga qo'shib bo'lar ekan mana. Eng oddiy oddiy narsa ekan mana. Mana endi buni mana kesilgan joylarga mana yangi kesdikmi bu yil? Bunday qilib qo'ysak bo'lar ekan mana. Ixtiro zo'r bo'ldi mana. Mana. Bularni ulama qilgizaman. Ulamaga olib qo'ydim, tegdan ulama qilgizaman. Shunaqa joylarga chaqib kessa bo'lar ekan. Shuning uchun ketishda ish ko'p ekan. Ketishda ham chiroyli qilib o'sha arralarda o'tkir arralarda ketish kerak ekan. Xo'sh. Altı minut jo'rabmiz. Mana hurmatli o'rtalar, ozmi ko'pmi eng zo'r kerakli narsa ekan. Mana o'sha yelim juda ham muammo edi hozir. O'sha eng asosiysi o'sha kesilgan joylarga ham shuni sepib qo'ysak, o'shadan kasallik yo'qmas ekan mana. O'sha bilasizlarmi? Kesgan joydan yelim chiqaradi. Demak, buni bemahal kesadigan bo'lsak ham, o'sha zaruriyat bo'lib, shuni sepib qo'ysak, o'sha yerda mikrob dezinfeksiya bo'lib qolar ekan. Mana bu juda ham mo'jiza dori chiqdi. Chunki mana men o'sha o'tgan yili ham haqiqatda yelim bor edi. Eski yelimlarda uni qatib-qatib qoldi. Sababi men buni har birta o'sha necha marta sepgan bo'lsam, o'sha ximikatlarga ham 50 grammdan qo'shib tavsiya qilgan edi o'sha ota, agronom ota. Shuni foydasi bo'lgan ekan mana tanalari ham top-toza mana shoptolning tanalari. Eng asosiysi tanani tozalab berar ekan o'sha zamburug'lardan yo'qotar ekan. Hozir biznikida qarab chiqdim o'sha ko'k kechagi o'rikzorda ko'rgan ko'k zamburug' yo'q bizning daraxtlarimizda. Nachid foydasi bo'lgan ekan bilmagan holda. Shuning uchun qish ish fasli degandek mana bahorga ham oz qolyapti. Kecha fevralda bilmasdan 30 deb boribman. Bu safar 29 ekan. 30-chi fevral bo'lmaydi, uzr. Yana o'sha kuni hali yotishda qattiq ichib yotishda o'sha bir oyog'imda mazol bor edi. Perevaska qilgan edim. Perevaskasi nima bo'lguncha baylaganim yo'q edi. Bitta paypog'im yechilib edi. O'shani videoga tushib qolmasin deb yodim. Bir do'stimizga rahmat. Bitta paypog'i sandalga tushib qoptimi debdi. Yo sandalga tushganim o'zim yechib qo'ydim. Uzr, endi yana bir safar kiyib olaman. Sababi o'sha o'zim ham o'ylagandim videoga ko'rinib qolmasin deb ko'rinib qolgan ekan. Do'stimiz kuzatuvchan do'stlarimiz ko'p bo'lgan kuzatibdi. Unda o'sha perevaska qilib olgan edim. Mana endi hali yangiliklar ko'p, kechikib ketdi yana bir zo'r yangiliklar bo'ladi. Biz eng adxod deb tashavorgan narsamiz odamga eng kerakli narsaligini adxod emas, qandaydir shu keraksiz tashavoradigan narsalarimiz ham foydali narsalar ko'p ekan. Uni kechki payt video qilib qo'yaman, albatta kuzatib boringlar. Nima bo'lsa ham omon bo'linglar. Mana o'sha nomerini qo'yib qo'yganman do'stlar. Yana nomerini qo'yib qo'ysam so'rasizlar. Oldida 2 videoda o'sha Agro magazinda adresi bu Farg'onani Bog'dod rayonida, lekin o'sha Agro magazinlar o'sha nomerga chiqsa, o'sha katta partiya dastavki qilib olsa, narxlarini o'zlari biladi, kesilgan holda o'zgarib turadi. Hozir bitta narxda esam bu yildan keyinga o'zgarib qolishi mumkin-ku. Telefonni qo'yib qo'ydim tayyor, bilasizlar. Telefon turib yana telefon so'rashyapti. Ko'p do'stlarimiz xat yozgan, omon bo'linglar, juda yaxshi tilaklar bildirgan. O'sha yaxshi tilak bildirgan do'stlarimizga sog'lik, omonlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, yurtimiz, osmonimiz tinch bo'lsin. Mana kelyapti turgan bahorimiz omadli kelsin, duo qilamiz. Chunki hozir ko'p joyda bahor bemahal bahor issiq kelsa daraxtlarni qiynab qo'yadi. Duo qilib turaylikki o'z vaqtida gullasin. Vahliq bahor kelib bormasin. Vahliq kelgandan keyin sovuq bo'lib ketadi. Shundan xudo saqlasin.
biz bahar fasli eng asosiy shu dehqonchilikni hal qil degan narsa hammamiz duo qilamiz, Alloh taolo o'zi saqlasin. Hurmatli o'rtoqlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Ko'chatlar sezoni boshlangan. Uzumlarda 10 xili bor, nihollar hammasidan bor, qo'ldan kelgancha dastavkalar bo'lyapti. Nomer apisaniyada bor. Omon bo'linglar. Maladesda botib xat yozib tashlanglar. Erinmasdan juda xat yozgilaringiz kelmasa, mana 2ta 5mi, 3ta 5mi qancha ko'p xat bo'lsa, kanalimiz rivojlanadi. Rivojlansa pulimiz ko'payib ketadi-da, yangiliklar ko'p bo'ladi. Omon bo'linglar, yangiliklarni kutib qolinglar. Hozircha tushuntira olgan bo'lsam, rahmat. Bu dori hamma joyda yo'q, o'sha Farg'ona Bog'dod rayonida telefon nomerini qo'yib qo'yganman. Bunga ham qo'yib qo'ysam kerak. Shuning uchun omon bo'linglar. Rahmat e'tiborlar uchun. Mana endi hozirgi nimani qo'yib qo'ydim, mana o'sha idi keskanlarda umumiy hammasiga men bunda sepib chiqaman apparatda, karcherda. Lekin o'sha chastichni mundaqa kesgan joylarga albatta shundan bunday pizillatib sepib chiqsa bo'lar ekan. Yana bir nimasi, mana qayerda yelim bo'lsa, mana bir joyda yelim bo'lsa, sepib chiqsa bo'lar ekan. Mana zo'r ixtiro bo'ldi bu. Men juda ham xursandman. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.